hamma o'zini davolash bilan ovora. O'zim mutaxassisligim nevrologiya, neyropsixologiya sohasi, lekin bu profilni yurg'izishimdan maqsad bizani kuzatuvchilar, umuman xalqimizni iloji boricha sog'lom turmush tarziga qaytishi va sog'lom turmush tarzi orqali kasalliklardan uzoq bo'lish. Juda ko'p faktorlar bor. Mana shu faktorlar hozirgi kunda aholimiz orasida, yoshlarning orasida ham, yosh kattalarning orasida ham kasalliklarning haddan tashqari ko'payishiga sabab bo'ladi. Qaranglar, kasallik ko'payadi, dori ko'p, dorining orqasidan klinika ko'p, hamma o'zini davolash bilan ovora. Aslida mantiq nimada? Mantiq kasallikni davolashda emas. Mantiq kasallikkacha bormaslikda. O'zi aslida insonlarga tibbiyotchilar qanaqa qilib o'zini kasallikdan saqlashni o'rgatish kerak. Bizda sal tizim boshqacha. Biz qanaqa qilib davolanishni o'rganamiz. Sababi bizda kasalliklargacha bo'lgan profilaktika yo'q. Men shuni o'ylab, xalqimiz orasida kasalliklar ko'payganini, umuman yaqinlarimiz orasida ham kasalliklar ko'payayotganini ko'rib, shunday xulosaga keldimki, demak, meni asosiy yo'nalishim kasallikni oldini olishga harakat qilish. Albatta, kasallikni davolashga ham yordam beramiz, lekin o'sha kasallikkacha bormaylik. Shu doriga muhtoj bo'lib qolmaylik. Iloji boricha shu o'zimizni asrab, sog'lom turmush tarzi bilan yashab, sifatli hayot kechiraylik. Mana shu profilni kuzatuvchilari shu narsaga inshaalloh erishadi. Kuzatib borishsa, a'zo bo'lishsa, yaqinlariga yuborib qo'yishsa, foydadan xoli bo'lmaydi. Kuzatib boringlar. Inshaalloh yana ham foydaliroq maslahatlarni berishga, hayotinglarni sog'lom tarafga ko'proq o'zgartirishga harakat qilamiz.